Assalamu alaykum, hürmetli dostlarım. Bugün biz sizler bilen Uyghur tilida özümüzning necha til bildiganligimiz haqida dialoglarni yurgizishni o'rganamiz. Birinchidan, men hozir misollarni keltiraman. Birinchi savol qo'yib, undan keyin javoblarni beraman. Sizlar bo'lsanglar qaytlab ko'rsizlar. Masalan, siz necha til bilasiz? Siz qancha til bilasiz? Siz qandaq tillarni o'zlashtirdingiz? Siz qandaq tillarda so'zlaysiz? Men Uyg'ur, Qozoq, Rus, ingliz va nemis tilini bilman. Sizchu? Her qanday odamlar har turli tillarni bildi. Bir odamlar bo'lsa az til bildi, poliglotlar bo'lsa ko'p tillarni bildi. Men aytgan misolning o'rniga o'zinglar haqida ma'lumotni qo'ysanglar bo'ladi. Ikkinchidan, siz qanday tillarni o'zlashtirgingiz keladi? Yoki siz qanday tillarni bilgingiz keladi? Masalan, men koreys va fransuz tilini bilgim keladi. Uchinchidan, siz tilni nereden o'rgandingiz? Qanday o'rgandingiz? deb odamlar savol qo'yishi mumkin. Bu savollarga javob berish uchun biz o'zimiz haqida men maktabda bu tilni o'rgangan yoki men til kurslariga, til maktabiga bordim deb aytishga bo'ldi. To'rtinchidan, bu tilni qanday maqsad bilan yozildingiz deb so'rasa, siz men tilni o'qishga tushish uchun yoki ishga o'rnashish uchun o'rgandim deb javob bersangiz bo'ldi. Yoki bu tilga o'zim qiziqqan edim. Shuning uchun bu tilni men yotildim deb aytishga bo'ldi. Beshinchidan, til o'rganish qiyinmi yoki o'ng'aymi? Siz poliglot bo'lsangiz, umr bo'yi ko'pincha siz shunday savollarni ko'p anglagan bo'lishingiz kerak. Odamlar ingliz tilini yodlash qiyinmi? Sizga o'ng'ay bo'ldimi? Qayeri qiyin bo'ldi? Qanday yeri o'ng'ay bo'ldi deb savollarni qo'ydi. Bu savollarga javob berish uchun biz mundaq deymiz. Yo'q, til o'rganish qiyin bo'lmadi. O'ng'ay bo'ldi. Yana bir misol. Menga Xitoy tilining yozig'ini tushunish qiyin bo'ldi. Biroq u tilning grammatikasini tushunish o'ng'ay bo'ldi. Bu video sizga til haqida dialoglarni yurgizish uchun yordam qiladi deb ishonaman. Diqqatingizga ko'p rahmat. Xo'sh.